Bismillahirrohmanirrohim. Alloh taoloning 8 sifati bayoni. Subutidur aning 8 sifati, sifati zoti emas g'oyru zoti. Hayotu ilmu qudrat ham basar sama', iroda u kalom takvindur ey shama'. Hayot uldur tirikdur o'zga bo'lmas, ular harzu nafas hargiz ul o'lmas. O'zining zotidan haydur o'shal shoh, va lekin jism ila jondin munazzah. Kerakmasdur Xudoga hech qayu shay, g'oniydur barcha olamdin o'shal hay. Emas muhtoj hech ishga Haq taolo, yubormagil ko'ngilni shibu bolo. Agar munda yuborsang ko'ngilni, solur shayton ko'ngilga o'zga yo'lni. Sifatining biridur ilmu yoro, erur donoyi g'oybu oshkoro. Xaloyiqdin ulug'dir yo kichikdur, bo'libdur har na ish yo bo'lg'ulug'dur. Turishdur yo yurishdur xoyru shardin, nakim tegsa anga naf'u zarardin. Ko'ngilga tushsa qaysi holi pesha, emas po'shida ilmidin hamisha. Bilur har kimda bo'lsa ma'rifatdin, biri qudrat erur 8 sifatdin. Nafaslik yo nafassiz budu nobud, nakim ikki jahonda bo'lsa mavjud. Zarardur naf'adur yo xayru shardur, yaqin bilgil qazo birla qadardur. Xaloyiqni jami'i fe'l qavli, emas bir zarra betaqdiru mavli. Iroda aylagach xalloqu olam, har ishni bo'ldi bo'ldi o'shal dam. Na etsa erki boru qudrati bor, qo'li birla yaratdi dema zinhor. Tilingni saqla mundoq qavlu baddin, munazzahdur Xudovandin jasaddin. Kalom haqda kim chun ayladi yod, aning bir vasfidur ey odamizod. Aimma bildi Qur'on mag'zisin tuz, ko'ngilni qo'ymag'ilsan har qayu yuz. Basar ham sam'aning vasfi bilo shak, basar ma'nisi ko'rmak, sam'a eshitmak. Nakim mavjud erur dunyo u dinda, falakdan yuqori zeru zaminda. Eshitmak ko'rmagi beshubha u rayb, erur birdek hamisha zohiru g'ayb. Eshitmak ko'rmagidir qudratidim, quloqdan ko'zdan ermas bilgil ey tan. Quloq ko'z bandaga hojat erur bas, Xudo hech qaysini muhtoji ermas. Tirilsang oxiratda ey xaridor, Xudoyim ko'rsatur do'stlarga diydor. Vale ko'rmakni chunu chunon bil, jihatsiz mislsiz bil bemakon bil. O'shal kim bildirur beshakligini, bilur ul yaxshi ko'rsatmakligini. Bilur har odamni bo'lsa esi, kalom ermish sifatining birisi. Kalomi hodis ermasdur qadim bil, aning ayg'on so'zi bekomu betil. Xaloyiq so'zlayolmas komu tilsiz, Xudo muhtoj emas hech birga hargiz. Bitilsa yo o'qilsa olsa el yod, bular hodis erur ey odamizod. Xudoyimni kalomin yaxshi bil boz, so'zini zotida yo'q harfu ovoz. Lakin maxluqida bor ersa ey shoh, Xudovandim erur andin munazzah. Sifatini biri erur iroda, buni bilgan kishi yetgay muroda. Qadalsa bir tikan yo tushsa bir qil, Irodasiz emas hech ish yaqin bil. Agar muri qo'yar yer ustig'a po, vagar bir zarracha qum bo'lsa bejo. Bulardan yo kichikdur yo ziyoda, emasdur hech namarsa beiroda. Sifotining birin takvin demishlar, Xudodin xalqa ro'zi barcha ishlar. Yaratdi kim nechuk sizni u bizni, taqi xalq etdi bizni fe'limizni. Agar chandiki qo'ymas erkimizg'a, beribdur ixtiyori juz'i bizga. Munosib ish erur yo nomunosib, ani qilmoq g'abanda bo'ldi kosib. O'shancha ixtiyori juz'idin boz, topar banda jazo ko'p qilsa yo oz. Nakim rizqiki bo'lsa shibu bolo, yaratibdur ani vojib taolo. Haromidin valiman etdi bizni, beribdur ixtiyori juz'imizni. Xudo rozi emas isyonimizga, rizosidur aning ehsonimizga. Kishi rozi desa isyon qilurg'a, aimma hukmidur kofir bo'lurg'a. Xudo zulm etmadi hech bandalarg'a, vali tuz yo'lni ko'rsatdi alarg'a. O'shal xalqiki tuz yo'ldin tonarlar, alar o'z jonlarig'a o't yoqarlar. Azob etsa bu olam yo u olam, erur bul adl ey farzandi odam. Nafassiz xalq erur yozu nafasdur, aning o'z mulkidur hech zulm emasdur. Agar afu aylasa o'z fazlidir ul, budur sidqingu ixlosing budur yo'l. Jamoat ahli sunnat tuzgan erlar, dedilar turfa nozikdur bu yo'llar. Ulug' yo'lni qo'yib o'lguncha ey yor, qadam qo'yma toyar yerlarga zinhor.